Assalomu alaykum, bizni uzoq yaqindan kuzatib turgan azizlar. 2026-yil yangi umra safariga oila a'zolaringiz bilan borishni rejalashtiryapsizmi? Unda bu video aynan siz uchun. Azizlar, biz hozirda Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar Mustaqillik ko'chasida joylashgan Centrum Holidays o'zining litsenziyasiga ega bo'lgan rasmiy ofisiga keldik. Azizlar, ekraningizga yaxshilab joylashib oling va bu videoga like, podpiska bosib, umraga bormoqchi bo'lgan yaqinlaringizga yuborib qo'ying. Biz video syomkamizni boshladik. Hoji aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, assalomu alaykum. Hoji aka, bizning obunachilarimizga 14 kunlik umra safari haqida ma'lumot berib o'tsangiz. Xo'p, bo'ladi. 14 kunlik umra safarimiz 3 kun Madina Munavvarada bo'lamiz. Xudo xohlasa 11 kun Makka Mukarramada bo'lamiz. Xudo xohlasa inshaalloh. Hoji aka, hozirgi kunda reyslarimiz qayerdan bor va qaysi sanalarga bor? Reyslarimiz Toshkent, Jidda, Farg'ona, Jidda reyslarimiz bor. 21-iyundan oyda oxirigacha 30-iyungacha inshaalloh kunda reyslarimiz bor. Xudo xohlasa. Hoji aka, mehmonxonalarimizni shart-sharoitlari haqida, uzoq yaqinliklari haqida ham ma'lumot berib o'tsangiz, bu obunachilarga juda qiziqroq. Mehmonxonalarimiz Madina Munavvarada 200 metr, 300 metr oralig'ida bo'ladi. Makka Mukarramada bo'lsa 1-1,5 kilometr uzoqlikda bo'ladi. Bemalol piyoda qatnashsa ham bo'ladi. 24 ga 7 avtobus xizmatlari ham bor. Xudo xohlasa. Hoji aka, ovqatlarimiz haqida ham ma'lumot berib o'tsangiz. Oziq-ovqatlarimiz o'zbek milliy taomlari bo'ladi. Madina Munavvarada 2 mahal obed va kechki ovqat bo'ladi. Makka Mukarramada 3 mahal issiq ovqatlar bilan ta'minlaymiz inshaalloh. Xudo xohlasa. Hoji aka, ziyoratlarimizdan tashqari ekskursiyalarimiz, sayohatlarimiz ham bormi? Albatta, o'nlab ekskursiyalarimiz bor. Hop, bulardan Madina Munavvarada Xurmo bog'i, Uhud tog'i, Ravzani tashkillashtirib qo'yganmiz. Makka Mukarramada bo'lsa, Qizil dengiz, Sabr g'ori, Hiro g'ori, yana bir nechta ziyoratgohlarimiz bor. 50 boshlar bilan birgalikda 14 kun davomida o'zlari olib borib, o'zlari olib kelishadi. Xudo xohlasa. Hoji aka, bizning obunachilarga eng qiziq joyi keldi. Paket narxlarini bir aytib o'tsangiz. Paket narxlari iyun oyi uchun $1100 qilib belgiladi. Inshaalloh qo'ldan kelgancha aloqaga chiqish uchun chegirma qilib beramiz. Xudo xohlasa inshaalloh. Hurmatli obunachilar, videomiz manfaatli bo'ldi degan umiddamiz. Yanada to'liq ma'lumot olish uchun ekraningizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Hoji aka, sizga ham rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Shu bilan video syomkamiz yakun topdi. Qadrli obunachilar, sog' bo'ling, salomat bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling.